Salom do'stlar, sizlar bilan aloqada Dahshat MMA kanali. UFC 267 ga oxirgi nigohlar jangi va intervyu bo'lib o'tdi. Dahshat MMA kanali buni o'zbekchaga tarjima qildi. Albatta, sifat va tezkorlik uchun bitta dahshat like bosing do'stlar. Islam Makhachev bundan tashqari Pyotr Yan va boshqa janglarda kim g'olib bo'lishi, bundan tashqari yana ko'p videolar chiqarish mumkin. Shu sababdan Dahshat armiyasi ertaga ertalabdan kanalimizdan tekshiramiz. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor. Orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Birinchi bo'lib taroziga mag'lub bo'lmagan Hamza Chimayev chiqadi. Hamza Chimayev, uni vazni 77 kg 560 gram. Uni raqibi reytingda 11-chi o'rinda, o'zini 11-chi jangga chiqmoqda, Li Jinglian. Li Jinglian'dan 77 kilogram 560 gram. Ertaga. Nega hozir emas? Ketdik. Dan Hooker va uni vazni 70 kg 760 gram. Va uni raqibi yengil vaznda 5-chi o'rinda bo'lgan Islam Makhachev. Islam Makhachev 70 kg 530 gram. Corey Sandhagen, 61 kg, 230 gram. Va uni raqibi eng yengil vazn sobiq chempioni Pyotr Yan. Va endilikda Corey Sandhagen oldidamiz va undan bir og'iz gapirishni so'raymiz. Intervyularda kam gapirishga harakat qilarding, ko'p o'ylanganding. Jangdan oldin oxirgi so'zlaring nima? 25 daqiqa urush. Bunga men tayyorman va buni ortdan ketmoqdaman. Demak, sizga omad, yana ertaga kechqurun. Va endilikda sobiq chempion Pyotr Yanning bir-ikki so'zlar. Ko'p muxlislar seni tomosha qilgani keldilar. Bu chempionlik jangidan muxlislar nima kutsinlar? Men har doimgidek shafqatsiz bo'laman va o'ylaymanki, bu juda ham zo'r jang bo'ladi. As always, I will be uncompromised and I believe it's going to be a very exciting fight. Ertaga jangda omad va bu Pyotr Yan.